tutunsiz tabak iste'mol qiladiganlarni testosteroni oshar ekan. Buni ikkita mexanizmi bor. 2019-yil Andrologiya jurnalida chop etilgan maqola. 6 yil davom etgan katta tekshiruv natijasi. Lekin nosvoy chekkaningizda testosteroningiz oshsa ham erkakligingiz pasayadi. Tomirlaringiz torayadi. Spermani ahvoli yomonlashadi. Spermada DNK zararlanadi. Nosvoy chakib kortizolingizni oshirasiz. Bu hamma narsa sizni erkaklik xususiyatlaringizni va umumiy sog'lig'ingizni yomonlashtiradi. Lekin nosvoy bo'yicha tekshiruv yo'q. Lekin boshqa tilla ostiga, milkga qo'yib tekshirilgan tabak mahsulotlari, iste'mol qilinadigan tabak mahsulotlarini tekshirib ko'rishganda etda aromatizatsiyani faolligi va testosteronni parchalovchi ferment faolligi tushgani uchun общий testosteronni oshgani kuzatilgan. Bu paradoks. Ya'ni g'ayri tabiiy holat. Testosteroningiz oshadi-yu, sog'lig'ingizni yo'qotasiz, erkakligingizni yo'qotasiz.